O'zbek nasrining peshqadam arboblaridan biri Said Ahmad Husanxo'jayev 1920-yil Toshkentning Samarqand Darvoza mahallasida dunyoga keldi. 1939-yil o'rta maktabni, 1941-yil esa oliy o'quv yurtini tugatdi. Adabiyot darslari va to'garaklarida ijodga bo'lgan havasi ortib, qo'liga qalam ushlagan. Vaqtli matbuot uning ijod dorilfununi bo'lgan. Said Ahmad dastlab Mushtom jurnalida, O'zbekiston radio komitetida, sobiq Qizil O'zbekiston, hozirgi O'zbekiston ovozi gazetasida, Sharq yulduzi jurnalida ishlagan. Uning birinchi hikoyalar to'plami Tortiq 1940-yilda nashr etiladi. Urush va urushdan so'nggi yillarda Said Ahmad ko'plab felyeton, ocherk va hikoyalar yozgan. Uning Er yurak, Farg'ona hikoyalari, Muhabbat kabi to'plamlari nashr etilgan. U Xazina, Hayqiriq, Rahmat azizlarim kabi hikoyalarida Ikkinchi jahon urushining dahshatli oqibatlarini hayajonli tasvirlaydi. Urush qahramonlarini ulug'laydi. Said Ahmadning barcha hikoyalari zamonaviy mavzuda yozilgan. U hikoyalarida tasvirlaydigan har bir voqeadan falsafiy umumlashma chiqarishga, voqealarni lirik ta'sirchanlik bilan ifodalashga, badiiy tasvirlarning xilma-xilligiga erishishga intiladi. Cho'l burguti, O'rik domla, Lochin, Odam va bo'ri, Bo'ston, To'yboshi kabi qator asarlari Said Ahmad ijodida ham, o'zbek nasrida ham yangilik bo'lgan. Adib hikoyalarining bosh qahramoni ichki dunyosi boy zamondoshlarimizdir. Yozuvchi tog' afsonasi, Zumrad, Muhabbatning tug'ilishi, Ko'zlaringda o't bor edi, Boyqadam, Alla, Iqbol chiroqlari asarlarida hayotiy xarakterlar yaratgan. Said Ahmad o'zining hajviy hikoyalarida taraqqiyotimizga to'siq bo'layotgan yaramas urf-odatlar ustidan kuladi. Muhim ma'naviy masalalarni o'rtaga qo'yadi. Uning Hanka va Tanka, Lampa shisha kabi o'nlab hajviyalari fikrimizning dalilidir. Said Ahmad kichik hajviy asarlari bilan o'zbek radio va televideniyasidagi miniatyuralar teatriga asos solgan. Said Ahmad hikoyalardan asta-sekin yirik polotnolar yaratishga o'tdi. 1949-yilda chop etilgan Qadrdon dalalar va Hukm qissalaridan keyin yaratgan Ufq trilogiyasida urushdan oldingi va keyingi davr muammolari haqida bahs yuritiladi. Jimjitlik romanida turg'unlik davri illatlari fosh etiladi. So'nggi yillarda uning Xondon pista, Bir o'pichning bahosi kabi hajviy hikoyalar to'plamlari chop etildi. Shuningdek, u Oybek, G'ofur G'ulom, Abdulla Qahhor, Maqsud Shayxzoda, Shuhrat Mirtemir va Saida Zunonolar haqida xotiralar yaratgan. Said Ahmad dramaturg sifatida ham tanilgan. U Kelinlar qo'zg'oloni, Kuyov kabi sahna asarlarining muallifidir. Said Ahmad ham Qatag'on davrining ikkinchi to'lqiniga duchor bo'lgan, qamoq azoblarini tortgan ijodkordir. U Aksel Sho'roviy millatchilar guruhi a'zosi, zararli g'oyalar targ'ibotchisi sifatida ayblanib, Qozog'istonning Qarag'anda viloyati Jizqazg'in lagerida bo'ladi. Uning Qorako'z Majnun hikoyalar to'plami bu haqdagi achchiq haqiqatlarni ro'y-rost ifodalaydi. Said Ahmadning Yo'qolganlarim va topganlarim 3 jildlik saylanmasi, Qorako'z Majnun va Kiprikdagi tong to'plamiga kiritilgan bir qator qissa va hikoyalari uning istiqlol yillarida zavq-shavq bilan ijod etganidan dalolat beradi. Adibning ko'pgina asarlari qardosh va xorijiy tillarga tarjima qilingan. U O'zbekiston xalq yozuvchisi, davlat mukofotiga sazovor bo'lgan. Shuhrat medali, buyuk xizmatlari uchun va do'stlik ordenlari bilan taqdirlangan. Va nihoyat O'zbekiston qahramoni degan yuksak sharafli unvonga ham egadir. Said Ahmad 2007-yilda vafot etgan.